Ey yaqinlarman, yaqinlarim, assalomu alaykum. Sizlar uchun mana Toshkent shahar Yangi hayot tumani Chortoq mahallasida shundoq Gulzor ko'chasi 4/7 xona joyi abzor qilaman hozir. Startiviy narxi 115 ming dollar ekan. Kami bor ekan, mana oldindan aytaman. Shundoq 333-chi maktabdan shotgacha bir 200 metr mana ro'para 333-chi maktab bor. Bu uyni ham sotib bergan edik. Zo'r inson, mart lavozli inson. Nobodo, sizni ham uyingizni tez realni narxga sotib berish kerak bo'lsa, foiz moiz demasdan, 5-10 so'm berasiz demasdan, realni kelishtirib sotib berish xohlasangiz, tez qishlik kelib qoldi. Tezroq sotib, ishingizni bitirib, vaqtni o'tkazmasdan tezroq ishni bitirmoqchi bo'lsangiz, tepada nomerlarimiz. Shaxsan men Baxtiyorbek Soliyev komandamdan O'zbekim uylari YouTube, Instagram kanallarida yoritib, ham mijozlar baza juda katta. Kuniga 100-200 ta odam uy olib bering deb telefon qiladi. 100-200 ta odam uy sotib bering deydi. Nobodo sizlarga uy joylar kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Uy joy sotmoqchimisizlar, tepada nomerlarimiz. Umra safariga bormoqchimisizlar, 24 dekabrga eng zo'r Premier Res VIP paketini 200 ta odamga bron qilib qo'yganmiz. Nobodo bormoqchi bo'lsanglar, tez aloqaga chiqinglar. Tepada nomerlarimizga aloqaga chiqsanglar, Musaffo Travel kompaniyasi orqali ketyapmiz. Oldingi yili borib kelgandik 58 ta odam zo'r yoqqan, bu yil 200 ta odam Alloh o'zingga tavakkal deb ketyapmiz. Birga bo'lsanglar xursand bo'lamiz. Toshkent shahar Yangi hayot tumani Chortoq mahallasi shu xonadon sotilyapti. Hujjatlari zo'r, 2 etaj podvoli ham bor. 4/7 oshxonasimdan 7 xona. Mashina turibdi. Hech qanaqasi yo'q, bekor qo'yib, просто chekka qo'yib qo'yilgan. Eshiklari ham rost ekan, temirliklardan qilingan. Qaranglar, shinam keldi. Uy o'rtaga qurilgan, yonida ham joy bor, orqasida ham joy bor. Umumiy suvli muammo emas. Mana, suv bor. Zo'r. Bu yoqdan podvolga tushiladi. Tegida 40 kvadrat metr balangina podvoli bor. Oshxonani tegi podvol. Navesla qilib qo'yilgan, mashina kiradi. Startiviy narxi 115 ming dollar. Kami bor. Bo'tti sotib shu atrofdan bir 2-3 sotik joy bo'lsa, sotib olib boshqa quraman deyaptilar. Ana yana o'yinda qo'yxona, sanuzel xona, obshiy 4 ta sanuzel xonasi bor ekan. Zo'r. Orqasida ham sanuzel xonasi bor ekan. Ichkaridan ham, tashqaridan ham. Suv, gaz, svet muammo emas ekan. Pishgan g'ishlarda qurilgan. Pastda egasini nomeri, tepada bizani nomerlarimiz. Mana uyimni tezroq sotib bersa-chi shu bo'ladi. Qayerga borsak o'xshayapti. Bizi o'rta kash emas, makler emas, dallol emas. Bizi oluvchi bilan sotuvchini ro'para qilib o'zingizlar kelishib olinglar. Deymizda bizani rasxodlarimizni bersanglar bo'ldi, yaqinlarim. Yuringlar-chi. Qaranglar, kiraverishga ham temir eshiklar qo'yilgan, romlar 100% akfa plastik romlardan qilingan. Nobodo sizlarga eshik romlar kerak bo'lsa ham, regulirovkami, sinib qolganmi, telefon nomeri 90036 31 31. Sardor bo'ladi, O'zbekim uylari brendi ostida ishlaydi. Bismillahir rohmanir rohim. Har bitta obunachimga, yangi obuna bo'lganlarga bundan-da go'zal uylar nasib aylasin. Qaranglar, 2 etaj bir chekkadan ko'rsatamiz, mana oshxonamiz. Qaranglar, mana jihozlari bilan kattagina oshxona. To'rga to'r, go'zal. Mana egasini o'zlari shotda Abdusamad aka bo'ladilar. Pastda egasini nomeri, anu maklerlar orqali gaplashmaysizlar. Primo egasimdan gaplashganga nima yetsin? Ana Xadicha qizimiz ham o'tirishdi. Alloh rozi bo'lsin, baxtli bo'lsin. Qaranglar, go'zal. Nechchi edi bu? 7 ga 370 ekan. Balangini zo'r. Issiqqina ekan, radiatorlar qo'yilgan. Yo'q, ha, palovoy atapleni ekan, zo'r. Gullarni qaranglar, cho'tki turibdi. Bular ham gulga. Tepalar batareyka, pastlar palovoy atapleni. Mana anaqa Wi-Fi'lar bor, hamma sharoitlar bor. Elektrichestvo va metan hammasi o'chirasizlar, yoqasizlar. Pastda oshxonamdan 3 ta xona ekan, tepada 4 ta xona. Mana qaranglar, kattagina zal, anaqa spalni, yotoqxona. Xohlasanglar garderobxona qilib qo'yasizlar. Zo'r.
go'zal dush qilsanglar ham bo'ladi, sanuzel olsanglar qilib olaveradi. Ayta, sanuzel xona yaqingina mana go'zal duh konturni katollarigacha ichkariga qo'yilgan. Qanaqa bo'ldi, bo'ldi, ko'rinyapti. Duh konturni katollarni ham zo'rini qo'yilgan. Kelib gaplashib olib qolinglar, bunaqa narx yaqin o'rtada chiqmagan. Mana qaranglar, perillalarni ham did bilan qilingan. Baraka topsin ustalarini. O'zingiz qilganmiz perillalarni ham. Vay maladis, zo'r ekansiz-ku, birga ishlasak ham bo'lar ekan-ku. Qaranglar, go'zal proyektlarni ham o'zlari qilibdilar. Ehtiyot bo'ling, operator. Bolalar uchun yotoqxona, to'rga to'r. Balandligi 2.90. Qaranglar, bo'yim o'zi maqtanish emas, 1.83. U yog'ini hisoblayverasizlar. Zo'r, yoqdi menga. Proyekt ham zo'r. Mana bu yoqqa shundoq vitraj qo'yib yuborsanglar, eshigi bilan mana zo'r xona, ko'chaga qaragan romlari bilan. To'rga to'r. Yana obshiy sanuzel xona, mana dushavoy tayyor. Cherdakka chiqadigan joylari bilan. Yana mana bolalar uchun yotoqxona 3ga to'r, 3.70 ga 3 ekan. Taxminan yetyapman endi. Nobodo adasa bir pastda tepkilab tashlash shart emas. Bu ham 3.70 ga to'r ekan. Go'zal joy. Startvi narxi 115. Tez savdolashib olib qolinglar. Balki mana maminchasini beraman, maminchasi oy-moy desanglar ham balkim ko'nadi. Nimagaki ular bu sotib qurib olmoqchilar o'zlariga. Bir kunda ishlatib yubormanglar. 5 oyda beraman, 4 oyda beraman, oy-moy desanglar sizlardan olib stroyga ishlataveradilar. Zo'r, hamma yo did bilan. Qo'ni qo'shni zo'r, gilamiz yaqinlarim, dindoshlarim, kelib gaplashib olib qolinglar. Tavsiya beraman. Shunda 33-chi maktab ham yaqin. Index bozor yaqin, Food City yaqin, mashina bozor yaqin, ipodrom yaqin, metro yaqin, vokzal, aeroport hamma yoq yaqin. Sog' bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Har birta obuna bo'lib shu videolarni tarqatib qo'ygan odamga bundan-da go'zal uy joy tez kunlarda i bonusiga ota-onasi bilanmi, yo oilaviymi umra safariga borib kelish nasib aylasin. Allohu akbar. Sog' bo'linglar, biz ketdik. Ish ko'p.